Assalomu alaykum aziz va muhtaram oyna ijohon muxlislari, e'tiboringizda Munavvar kun dasturi studiyada men Shavkatbek Umarov. Qadrli oyna ijohon muxlislari, e'tiboringizda Munavvar kun dasturi va bugun biz studiyamizga Respublika O'zbek milliy madaniy markazi raisi Davlat Arbobov Fattohov Baxtiyorjon Azizovichni studiyamizga taklif etganmiz. Baxtiyorga studiyamizga xush kelibsiz. Siz bilan so'nggi marotaba Intimax studiyasida 2015-yilning sentyabr oyida saylovoldi berilgan Charxpalak dasturida ko'rishgandik va mana oradan yarim yil o'tib yana Munavvar kun dasturida uchrashib turibmiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Endi ko'rsatuvimiz davlat ravnaqi va jamoatchilik ishlarida o'zlarini ulkan hissasini qo'shib kelayotgan zamondoshlarimiz hayoti va faoliyatiga haqiga qaratilgan. Shunday ekan, Baxtiyor Fattohovning bolalik davridan boshlab umumiy tarjimai holini o'z og'zidan tinglasak. Rahmat. Assalomu alaykum azizlar. Birinchidan Shavkatjon, mana xalqni oralab ko'p uchrashuvlarda bo'ldim. Shunda ko'pchilikni bir fikricha Intimax bu teleradio kompaniyasi xalqni ko'ngliga tushib qopti. Bu bilan men tabriklayman. Rahmat. Har qalay juda qiziqish, yaxshi. Buning uchun katta rahmat. Rahmat sizga. Birinchidan men bu yil mana 60 yoshga kiryapman. 56-yil O'sh oblasini Botken rayonini markazida tug'ilganman. O'zim tagim O'shlik. Bizning eski uyimiz hozirgi filarmoniyaning o'rnida kinoteatr Kosmos bo'lardi. O'sha bizning uyimiz, o'sha shaharda markazida katta bo'lganmizda. Men Botkenda bir 9 oymikin yashaganman. Undan keyin Shevchenko maktabida o'qishni boshladik. 8-sinfda Shevchenko maktabida bitirdim. 9-10-sinfda Gorkiy maktabida bitirdim. 73-yilda Toshkent shahriga borib, xalq xo'jalik institutini bitirib, imtiyozli diplom olib, yana qaytadan shu qadrdon O'shimizga kelib, u mahalda O'sh oblasnab derdi, oblas ta'minot boshqarmaligida xizmat qilib, harbiy xizmatga borib kelib, yana shu ta'minot uyushmasini ekonomisti bo'lib, bo'lim rahbari bo'lib Nurmajon aka rahmatli generalni direktor bo'lib ishlardi, Sotvaldiyev u kishini o'rinbosari bo'lib xizmat qildi. Undan keyin shu obkom deb qilardi, unda shu partiya tashkilotini taklifi bilan unda oblzhilkomxoz deyilardi. Oblzhilkomxozda rahmatli Mamataliyevichni главный injener bo'lib ishladim. Bu 85-yillar edi. 85-yili bilasizlar, shu bir necha bor shahar kengashiga deputat bo'lib saylanganimdan keyin xalq nazorat komitetini rais qilib saylashdi meni deputatlar. Bu oblastda Shevtsov bo'lsa, shaharda Fattohov bo'lganda. Shunda men haligi xalq oldiga bir katta javobgarlik xizmatga kelganimni boshlanishi shu nazorat komitasini raisligidan boshlangan. Keyin 89-90-91-yilda yillarda O'sh shahrini ijroiya komitetini raisi qatorida ishladim. 91-yil meni Bishkekka Asqar Akayevich prezident zamonida taklif qilindi. Qirg'iziston davlati mustaqil davlat deb e'lon qilingandan keyin shu mustaqil Qirg'iziston davlatini hukumat a'zolaridan bo'lib men xizmat qildim. 10 yil davomida bozor iqtisodiyotini rivojlantirish, tadbirkorlarni qo'llash davlat komitasini raisi bo'ldim. Undan keyin xabaringlar bor, 95-yil 2000-yillarda men O'sh shahridan deputat bo'lib saylanib borib, xalq vakillar palatasini raisini o'rinbosari, to'rag'ani o'rinbosari bo'lib xizmat qildim. Keyin mana 2000-yilda oxirlaridan boshlab mahalliy hokimiyatni rivojlantirish degan ministr bo'lardi, u ministr po delam местного самоуправления degan xizmatda birinchi o'rinbosari bo'lib xizmat qildim. Undan keyin bu ministerlik o'zgarib milliy agentlikka aylantirdi, national agentlik dedi. Uni stat sekretari bo'lib, undan keyin shu agentlikda direktori lavozimida ishladim. Bu mahalliy hokimiyatni rivojlantirishda 10 yil boshqa bir bozor iqtisodini rivojlantirishda ishlagan bo'lsam, keyin 10 yil o'sha mahalliy hokimiyatni rivojlantirish yo'lida ishladim. Shu 10 yilda ichida mahalliy hokimiyatni rivojlantirish qonunlarini bir 70%ini men o'zim yozib chiqdim-da. Yordamchilarim yordamida. O'shuning uchun shartdan foydalanib ozgina o'zimni fikrlarimni aytib ketaman. Oxirgi yillarda hozirgi Almaz Sharshenovichning taklifi bilan
davlat kadrlar xizmati direktorini o'rinbosari. Bu hali государственная кадровая служба deydi. Shu xizmatni qildim. Endi o'zingizlar xabaringizlar bor, haligi oliy kengashga, yuqori kengashga saylov bo'lgan munosabati bilan men shu xalq orasida bir xizmatidan foydalandi degan gap bo'lmasin deb turib, o'zimni haligi xizmatimdan o'rishcha aytadi, отставкага berib, shu haligi xalqni elagiga chiqdik. Nu tilakka qarshi bizning partiyamiz 6%dan oshdi-ku, 7%dan osholmay qoldi. Shu siz meni tanishtirganingizda O'zbek milliy madaniy markazida raisi deb tanishtirdingiz. O'shuning uchun jamoat oldidagi javobgarligim ko'p bo'lgani uchun hozir ko'p shu yoshimiz ham 60 ga kirdi. Xalqqa ko'proq xizmat qilishga o'zimizni ham shaharlarimizga, ham yurtlarimizga, millatdoshlarimizga yaqinroq bo'lish niyatida men hozir jamoaviy fondlarning rahbariman. Davlat xizmatiga bormadim. Endi meni bir sharoitdan foydalanib aytganim, biz qayerda bo'lmaylik, kim qaysi xizmatda bo'lmaylik, har doim xalq xizmatidamiz-da. Shuning uchun taklif qilganingizga rahmat. Bu sharoitdan foydalanib shu xalqimizga ko'nglimizdagi gaplarni aytib olsak yaxshi bo'ladi. Yaxshi. Men o'sha sentyabr oyida siz bilan uni maslahatlashgandik. Albatta, Munavvar kun dasturiga ham taklif etaman degandim. Mana rahmat, rahmat Shavkatjon. Nasib bugunga belgilangan ekanda. Endi xalqimga fidokorona xizmat qilish degan so'zni hayotiy shior bilgan Baxtiyor akaning qaysi qilgan ishlari xalq uchun juda foydali bo'ldi. Birinchidan men o'sha nazorat birinchi haligi O'sh oblsinapni boshlaganda men tarixda birinchi bo'lib haligi zayavka sistemasini kirgizganman. O'zim to'g'ridan Moskvalarga borib, O'sh oblastidagi katta korxonalarda haligi zakazlari bo'yicha shu himoya qilib, juda ko'p miqdorda shu haligi Gosplan deydi, Gosnab deydi, shularda haligi mahsulotlarini olib kelganman-da. Juda katta skladlar qurdirganman zamonaviy. Nimaga deganda, men u institutni bitirgandan keyin Moskvada haligi повышение квалификации orqali o'qib kelib, STR bo'yicha juda ko'pchilik bilan tanishib kelganman. Shuni hozirgi qurgan narsalarim, Jalloboddagi bazalarni qurdirdim, O'shdagi bazalarni mana zamonaviy skladlarni qurdirdim. Obl komxozda ishlaganimda men haligi gradoxozaystvo deydi, shaharni rahbar bo'ladigan odam shaharni ichadigan suvini, kanalizatsiyasini, yo'llarini bu mahalliy masalalarni hal qilishni bilgan odam bo'ladi-da. Men shunaqa juda katta maktab oldim-da. Endi xalq nazorat komitetasini raisi bo'lib turganda men xalqqa ishondim-da. Men xalq bilan birga bo'ldim. Birinchidan bizni oilamizni Fattohlar degan bir dinastiyaning nomiga do'q tushirmaydi-da. Xalqni bir qiziqchiligini har doim xalq tomonida bo'ldim-da. Men hozirgi kungacha bir odamni bir haligi o'zim qattiq qo'l tartibni talab qilgan inson bo'lsam ham haligi yomonlik qilmadim-da. Men xalqni nazaridan qoladigan ish qilmadim. Xudoga shukr ko'p haligi qilgan mehnatimiz hisobiga shahar ijroiya komitetini rais qilib saylashdi. Men birinchi mana ko'rasiz 90-yildagi bo'lib o'tgan eng og'ir kunlarda men esimda qoldi. Tak bizning sochimiz shunda oqarishni boshladi. Nu shu qiyinchilikka qaramasdan men shunda O'sh shahrini 2000-yilgacha sotsialni iqtisod rivojlanish programmasini hukumatni qarori bilan bekittirdim-da. O'sha programmani asosida O'shda 3 millik programmasi o'tdi. Bilasizlar, Omongeldi Muraliyev meni qadrdon do'stim. U kishi gubernator bo'lib kelganda bu yerda Sharipov meni legim zamestitelim bo'lib ishlagan. Jusufbek-da. Men shu O'sh 3 mingga shu o'zimni fikrimdagi haligi bitirilmagan qolgan ishlarni shu do'stlarim orqali bitirtirdik-da. Men nimaga aytayapman? Men shaharni qanday qilib rivojlantirish kelajagini bilaman. O'shuning uchun men har doim shaharga kelib, shaharliklarga o'zim fikrimni aytib turaman. Endi eng asosiysi mana 25 yil shu bizning millatlarimiz vakili qatorida Bishkekka borib, hukumat a'zosi spikerni to'rog'ani o'rinbosari qatorida, mana mamlakat kadr siyosatini direktorini o'rinbosari qatorida juda haligi javobgarlik agentlik bu prezidenti oldidagi prezidenti qoshidagi agentlikni direktori qatorida meni Qirg'izistonda xalqi hammasi yaxshi biladi. Nimaga? Men qayerda nima xizmatda bo'lmay, faqat izlanishda bo'ldim. Sistema orqali sistemni haligi podxod deydi. Hozirgacha ko'pchilik meni haligi
nima deydi, o'quvchilarim aytadi, biz rahbarimizda sistemli podxodi bor deb. Har bir narsani ishni boshlashdan strategiyalik. Birinchi 91-yil ministr bo'lib borganimda valigi planlik iqtisodiyotdan bozor iqtisodiyotiga o'tirish yo'llarini tuzdim. Bilasizlar, 92-yil valigi liberalizatsiya bo'lib baholar ozodlikka qo'yib yuborildi. Unda xalqning qiziqchiligini himoya qilish juda og'ir bo'lgan. Shu siyosatni men olib bordim-da. Eshiklarda bo'lsa kerak, haligi nonni bahosini ko'targanda meni ayblab ham ko'rishdi-da. Ну, baribir haligi haqiqat chinlik meni haligi bilimimi asosida men har doim o'zimni haligi pozitsiyamni xalqni himoya qilish pozitsiyasini ko'rsata oldim-da. Buni nima demoqchiman? Haligi ekonomikani demonopolizatsiya degan siyosatni men boshqardim-da. Shu yo'lda kitoblar yozdim, mamlakat programmalarini tuzdim. Endi 2001-yildan boshlab mahalliy hokimiyatni rivojlantirishga xizmatga kelganimda birinchi ishni shu mahalliy mamlakat boshqaruvini desentralizatsiya degani markazdan uzoqlashtirish va mahalliy hokimiyat rivojlantirish programmasini strategiyasini ishlab chiqdim. Buni asosida 3 marta hukumatni qarori bilan ish choralarni bekitdik. Shularni har yili 2 marta nazorat qilib Xudo xolasa Qirg'izistonda shu mahalliy hokimiyatning rivojlanishiga men o'zimni katta hissamni qo'shdim desam bo'ladi. Endi mana kadr siyosatiga kelganda, birinchidan men statistikani joyiga qo'ydim-da. Bizning Qirg'izistondagi millatiga qaramasdan har bir farz inson o'zini bir davlat hokimiyat sohalarida, tepishchilarida, bosqichlarida farzandlarini vakillari bo'lsin degan siyosatda bordim-da. Nimaga? Biz Qirg'izistondagi yashayotgan fuqarolar Millatimizga qaramasdan biz Qirg'izistonlikmiz. Qirg'iziston davlatini fuqarosi, Qirg'iziston patriot qatorida har bir masalan mamlakat ishxonalarida vakillari bo'lish kerak. Men sizni bergan nimaga savolingizga bunday javob beryapman? Yoshim 60ga kirdi. Hozir men o'zi bosib o'tgan hayot yo'limi o'zim bir qog'ozga tushirib, yil oxirida bir xudo xolasa bir kitob qilib chiqarmoqchiman. Meni xalqimga bergan haligi hisobotimda Bir narsa 25 yil Bishkekda yurganim bilan qalbim bilan men o'shdaman. Haligi o'zimni yurtimdan hech qachon ajralgan emasman. Men Qirg'izistonlikman, men aytib yuraman. Men o'shlikman. Botkentda tug'ilganman. Jallobodga kuyov bo'laman. Bishkekda yashayman, Issiqko'lda dam olaman. Talasda Manas boboga borib Qur'on o'qib turaman. Qirg'izistonda menga yot yer yo'q. Hamma yerda men Xudo xolasa xalqni farzandi bo'lib qoldim. Qirg'izistonni qaysi yerida bo'lsa Meni tanishadi-da. Shunga Xudoga shukr deyman. Yaxshi. Endi men bir narsaga ozgina qo'shimcha kiritib o'tay. O'sha shahar ijro qo'mitasidagi raislik degani bu hozirgi merni vazifasini bajaruvchi, to'g'rimi? Qadrli oyna jahon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz va studiyamiz mehmoni Fattohov Baxtiyorjon Azizovich bo'ladilar. Yana bir karra eslatib o'taman. Baxtiyor aka, men hozirgina aytib o'tdim, o'sha shahar ijro qo'mi raisi, ya'ni hozirgi til bilan aytganda o'sha shahar meri bo'lib ishlab turganda o'sha shahrga qanday bir yangiliklar kirita olgansiz? Ну, birinchidan men haligi ijro komitetiga rais bo'lishdan burun aytib ketdim, haligi obl jilkomxozda ishlaganman, narodniy kontrolda ishlaganman. Shaharda sharoitini bilganligim uchun men darhol shaharda birinchidan haligi yomon kunlarda xalqni intiboqchilikka olib kelishga men o'zim shaxsan hissam bor. Bu qirg'iz o'zbek xalqini orasiga tinchlikni buzaman degan kuchlarni xalqqa chiqib to'g'ridan-to'g'ri aytib, bu bizni xalqni aybi emas deb turib bir intifoqchilikka chaqirib ketganman. Buni menga yordam berganlardan bir 2 kun burun ko'rishdim Abdug'ani Abdug'afurov. Abdug'ani Abdug'afurov bu yerda Qurbonbek hozirgacha meriyani apparatida ishlaydi. Bu ikkalasi bittasi qirg'izcha, bittasi o'zbekcha qilib o'sh radioda Tashibayev. Xalqni Ikkinchidan bilasiz, san'atkorlarga, teatrlarga ko'p yordam berdim. Men juda ko'p uy qurilishlarini qildim. Garbonov degan uy qurilish kombinatini haligi quvvatini 2 barobar ko'tardik-da. Shu direktorlarni soveti bilan juda ko'p maslahatlashib turardim. Keyin shu yillarda men birinchi bo'lib shaharda 50 boshilarga haq to'lashni men boshlaganman-da. Buni shunda bir narsa aytganman, 50 boshilarga haq to'lasak yaxshi bu haligi odamlarda bir javobgarlik ortadi-ku vaqti kelib 50 yoshlar xalqni otasi bo'lmay qoladi xizmatkor odam xizmatchi bo'lib qoladi bizda mahalliy hokimiyatni rivojlantirishda xalqni otasi bo'lish kerak
Oshuning uchun yaqin orada men kelib yana bir fikrlarim bor. Mahalliy yerlarda jamoatlarni tuzib, jamoatlarni oldida bu xizmatchilar javob berish kerak-da. Bizda Qirg'izistonda mustaqillikni, lekin qirg'izcha egemenlik deydi, keyin biylikni birdan-bir egasi deydi, egasi deydi bu xalq, Qirg'iziston xalqi. Endi bu xalq bo'lgandan keyin qolgan xizmatchilar xalqqa xizmat ko'rsatish kerak-da. Xalqni duosini olish kerak. Baho beradigan ham xalq. Mahalliy hokimiyatni o'zini javobgarligi bor-da. Javobgarlikka yarasha shu talabni ham to'g'ri qo'yish kerak. Bundan keyin men mana o'sh 3000 yili bayramini o'tkazishda juda meni tuzgan programamdan foydalandi. O'sh shahrini 2000-yilgacha 90-yildan 2000-yilga sotsial iqtisodiy rivojlanish programmasini shuni meni rahbarligimda tuzilgan. Shunda shaharni bir mendan burun Renat Sattarich davrida shunaqa bir programma qilingan ekan 72-yil. 72-yildan 90-yilgacha bu programma qilinmagan ekan. Shuni ko'rdim. Endi men hozir ham aytayapman, undan keyin ham shaharni rivojlanishga hukumatda a'zosi qatorida men o'zimni hissam qo'shib turdim-da. Meni yana bir esimda qolgan narsalardan bittasi, biz o'sha Umarjon aka rahmatlik bor edi. Haligi 50 boshilarni o'zlarini ichidan bir rais saylab, u kishilar bilan men muloqotda bo'lib turardim-da. Ular kelib xalqni talabini qo'yishardi, fikrlarini aytishardi. Mana bilasiz, hozir shahrimizga qo'shilgan 660 gektar yerdi shaharga meni rahbarligimda qo'shildi. Shunda uchastkalarni berdik-da. Men shaharda qaysi yeridan suvdi, mana suv vodozabor deydi shaharga kiritgan. Uni quvvatini kengaytirdik. Katta telefonni stansiyalar qurdirdik. Bizni haligi TESdan yangi liniyalar tortib keldik. U mahalda men HBKga tez-tez borib turardim. Nimaga deganda, Yusupov mana Zaynobiddin degan akamiz direktor edi. U kishi rahmatli bo'lib ketdi. Farzandini yaqinda ko'rib aytdim. Shahrimizning byudjetini 60% ga yaqinini shu HBK berardi-da. O'shuning uchun men o'sha yerdagi ishxonani ishlaganiga qiziqqan rahbar qatorida tezda borib, bu kishining sharoitlarini bilib yordam berib turardim. Yaqinda HBKga borib, haligi tepa chochistikka turib ketadigan darajani ko'rdim. Xudo xolasa, fikrimiz bor. U shu ishxonalarni bir qandaydir sharoitni, investitsiyalarni tortib, bizni ham fikr do'stlarimiz yordam bilan tikkalamoqchimiz-da. Endi men bir aytadigan yana gaplarimdan bittasi, men har doim xalq bilan o'zim uchrashib turardim. Haligi apparatni odamlarini yig'ib yashash joylariga borib uchrashardim. Hozirgi shaharda merini shu qilgan qilig'i menga yoqdi-da. Eshitdim, shahar meri ham xuddi shu xalqqa borib uchrashib fikr. Bu juda yaxshi. Mahalliy hokimiyatni rahbari xalq bilan bo'lish kerak-da. Xalqni xizmatini kundalik xizmat qilish kerak. Eng ko'p xizmatlarda bo'ldim. Shahar ijroiya komitetini raisi qatorida ertalab soat 7 da ko'chaga chiqib ketardim. 9 gacha yordamchim yozib turardi. Nima kamchiliklar bor? Bir haftada har shaharni 4 ga bo'lib qo'ygandim. Bir qismini aylanib, shu yerdagi kamchiliklarni rahbarlar chaqirib darajon. Bir yilni davomida byudjetimiz 19 million rubl bo'lsa, men uni 55 million rublga ko'targanman. 3 baravarga yaqin. Yana bir 5 millionni Bishkekka ketyotib qoldirib ketganman. Shu yerga bank tuzinglar. Bugun shu bank menda yordamchilarim O'ktamxon Avazimdan Gorfod raisi edi. Filipova degan qizimiz Gorplan raisi edi. Har kuni shaharni rivojlantirish bo'yicha o'ylanardik-ku. Birinchidan haligi ijroiya komitetining a'zolari juda ko'ngildan menga yordam qilishgan-da. Men bir ko'rdim-da haligi zasedaniyani narodniy kontrolda ishlaganimda qarardim. Ko'rish balkonida zasedaniyasi 10 soat bo'ladi. Men aytdim, yo'q, bu narsani bunday o'tkazmaslik kerak. Biz gradosovet tuzib, shaharda birinchi gradosovetni men tuzganman. O'zim arxitekturaga borib, shaharda har bir yeridagi hal bo'layotgan narsani o'zim rahbarligimda hal qilib, ispalkomimiz zasedaniyasini 2,5 soat, 3 soatgina o'tkazardik-da. Bu nima degan gap? Quruq haligi lutfbozlik emas. Haqiqiy ish bo'lardi. Eng asosiy narsa, biror katta shaharda, shaharda katta ko'chalarning birorta yerida yama qolgan emas. Hammasi asfaltlangan, to'liq. Asfalt qilingan. Mamat Aliyich Oblkomxozni glavniyligi rahbari edi, chaqirib Baxtiyorjon tarixda birinchi bo'lib bo'lingan pulni ishlatgani ulgurmayapmiz deb aytgan.
Мен биламан, алиги махалли хокимиятни раҳбарлиги учун ҳар бир хонадонни, оилани, уйни бошқариш керак. А шаҳар ҳам худди шунақа хўжалик. Градохозяйство дегани шаҳар бошқарув мактаби бор. Шаҳар бошқарувни билган одам жон куярлик билан ишласа, халқга суянса, халқни ёрдами билан ҳаракат қилса, кўп нарсани ҳал қилса бўлади. Juda haligi nima deydi, ko'ngildagidek so'rov berdingiz. Juda yaxshi, rahmat katta. Endi mana 2016-yilni tarix va madaniyat yili deb atalishi va unda qilinayotgan ishlar haqida ham to'xtalsak. Birinchidan, mana prezidentimiz o'zining qarori bilan, ukazi bilan tarix va madaniyat yili deb belgiladi. Biz bu O'zbek milliy madaniy markazda bu yilga taqdimlardan bittasi, bilasiz, Манас Семетей Сейтек деген бізні қадырдан акамыз, ағамыз Байджиевні үчілігі бар. Бұны өзбек тіліге көтердік. Бұны қазырап келіп, таржима қылдік. Бұны Абдыған Абдығафуровты ярдам білен. Мана бізі хамилігімізді бұ китап чықарылды. Қазыр мәктәплерге тарқат яппіз. Бұны мәктәплерді шүндей қыламыз. Манас Семетей Сейтек достанын өзбек тілігі біліш Yaxshi bilganlar uchun bir katta konkurs o'tkazamiz. Bu konkursni haligi baholovchi komissiyasini rais qilib Bayjiyevni o'zini Abdug'an Abdug'afurovni taklif qildim. Xudo xolasa O'shda Jalabodda Botkentda o'tkazamiz, keyin Bishkekda respublika darajasida baho beramiz. Bilasiz, endi tarix yili bo'lgandan keyin tarixni yaxshi o'rganish kerak-da. Tarix yilida tarixiy manbalarni ko'proq izlardik-da. Шуни мен бир нарсани айтып кетей. Биз мен Америкадан мени акамга бир расм алып келишди. 1901-жылы бизни уйимизни расмини алып кетишкан экан. Шу америкалык өзбек адам шуни топып келип мени акамга берипти расмини. Мана у силарды уйлар экан, мана катта оталарыз деп. Бизни тарыхыбыз биз Кыргызстанды жанубыда яшайткан халк, биз диаспора эмасбыз. Биз кыргыз халкы катарыда Tübdən, qılımdən, qılımdən öz yurtuda yaşab gelgən xalqımız. Bu tarixdi oldu da, şunu aytib görüşümüz gəni. Biz Qırğız xalqı, Özbek xalqı, xar daim, Tacik xalqı yəm, şu Farğana vadisi də bir yerdən kelgən xalqmasımız. Biz öz yurtumuzda, öz vatanımızda yaşayab biz də. Bugünkü dəvlətimiz Qırğızstan bugəndən kəgin, biz Qırğızstan dəvlətinin fuqarası qatarıda, Qırğızstan dəvlətinin patriotu qatarıda, biz öz yurtumuzda bir tenglik hukuk bilən, Yaxşı yaşaşımız gerek, intifa buluşumuz gerek, dəvlət siyasatını qollaşımız gerek. Yəndi, biləsiz, tarix, madaniyyət ili deyəndən kəgin, biz yaxın orada, biz ustafımız yəm yəngiləb, bir madaniyyətkə köpraq köngül bursəkdək. Madaniyyətimiz uçağı boğan teatrımızdı, yaxşıda bir rivajlantırsək. Teatrdəgi sanatkarlarımızı, artistlarımızı bir rağbarlantırıb, ularga bir maddi yordamlar körsatıb, ularda bir Cəmiyyət aldıdəki rolunu kötərsək, tək. Yaşlarımızda madaniyyətki bugən xürmət kötərilsa, bizni keləcəkimiz madaniyyətimiz rivajlanışıdır, tək. Söz madaniyyət haqqıda bolarkən, mən Respublika Özbek Milli Mədəni Mərkəzi rəis sifatdə, mərkəzdə bugün gənginliklərlə bizlər bu xəbər etişinizdə sorardım. Birincidən, mən hazır sizgə rəhmət, məsələn, şəraitdən faydalanıb, bunu qısqaçıqla etib qəmən. Өзбек Милли Мәдәни Мәркәзді қылияткен ішләрі тоғырысы да, қар қафта шамба күні бұл Қырғызстанды жанубыда 104 бірінші валнада, ошта 107 валнада, мен шу Мәдәни Мәркәзді қылияткен ішләрі тоғырысы да, қар қафта шуны гәпір етпен. Шуны радиоға бір көңіл құлақса сейлер. Яқын орада біз районларда құрылтайлар өткізіп, Облысыларда құрылтай өлтәртіп, республикада Өзбек Милли Мәдәни Мәркәзінің құрылтайын өткізіміз. Ассамблеяның құрылтайы әм, шу апрел айды өтәді. Біз яқын күллерді, манашы яқын елерді халты қызматыға ярап, халты орасыда обрый топып, бір көңіл бінен қызмат қылеткен адамларды башыны қошып, бір яна бір халты алдыға шу құсабат білен чықып, бір өзімізі фікірлерімізі айтып, ұлардан яна бір ақпат, ақ дуа алыш ниеті дәмізді. Біләс, Мәдәни Мәркәзді қызматы юғып кеткен, өзбек тілді чықарыл еткен ғазетін тікілі. Мәне радионы, қар қафтада мен өзім
chiqib gapiryapman-da. Biz endi hozir bir jurnal chiqarish ustida ishlayapmiz. Bizni saytimiz bu. Balkim O'zbek milliy madaniy markazida hali yuridikalik qog'ozlari ozgina bir bilas haligi sabablar bilan bo'lmay qolgan ekan, bularni hammasini tikkaladik. Yuridikalik tomondan hammasini haligi. Endi bizning maqsadimiz O'zbek milliy madaniy markazi bu xalqni xizmatidagi, ta? Qirg'izistondagi xalq mana Qirg'iziston xalqi deyapmiz. Qirg'iziston xalqi bu shu Qirg'izistonda yashayotgan hamma millatlardan tuziladi. Qirg'iziston xalqini ichida juda ko'pchilik foizi bu o'zbeklar. O'zbeklarning xizmatida, o'zbeklarning mana muammolarini hal qilishga biz tayyormiz. Mana menga kecha bir yerda uchrashganda aytishdi, bir boshqa bir 9-sinfda tarixida berilgan, tarix kitobida berilgan bu xo. Bu noto'g'ri. Bu masala to'g'risida biz bosh prokurorga qayrilib, bu narsani yozgan odamlarda javobgarchiligini qarab chiqinglar. Keyin buni o'zgartiringlar degan talab qo'yganmiz. Bilasizlar, yana bir narsani aytib ketay, yoshlarimiz. O'zbek maktablarda bitirgan yoshlarda test topshirish. Haliki o'zbek tilidagi test topshirishlarni to'xtatib qo'yilgan. Bu muammoda juda ko'p dargohda men ko'tarib chiqdim, aytdim, ministerlikda, hukumatda endi haliki chet o'lkadan kelgan komissarlarga meni fikrimcha biz buni yuridikalik yo'li bilan hozir yuristlarga topshirma haliki berganman. Yaqin orada biz buni tikkalashga tikkalashni yo'lini topdik. Xudo xolasa mana u biyilgi bolalarimizga o'zbek tilidagi narsa. Nu baribir men aytib ketaman, qirg'iz tilini yaxshi o'rganish kerak. Qirg'iz tilini bilgan odam, mamlakat tilini bilgan odam raqobatga chidamli bo'ladi. Hukumatda korxonalarida o'z fikrini ayta oladi. O'zi siyosatchi bo'lgan odam mamlakat tilini yaxshi bilish kerak. O'shuning uchun biz 1-2 yilda da shu o'zbek tilini tikkalash yuzasida ish qilyapmiz. Shu bolalarimizni, farzandlarimizni kelajagi uchun. Nu yoshlarni chaqirib ketaman, iloji boricha qirg'iz tilini yaxshilab o'rganinglar. Yaxshi, rahmat katta. Endi qurultoy haqida gapirib o'tdingiz. Qurultoyda ko'tarilgan masalalar yoki bo'lmasa talab takliflar keyinchalik esdan chiqib qolib ketib qolmaydimi degan. Yo'q, bu birinchidan men mana nima uchun radioda aytayapman deyapman. Har yilgi qilingan ish bo'yicha biz hisobot beramiz. Har yili ish choralarini, ish plani deb qo'yadi, bularni tuzamiz. Bu sistemalik ishlagan odamda bizi rahmonlik dadamiz shuni o'rgatgan. Birinchi ish plani tuziladi. Ish plani tuzilgandan keyin uni javobgarligi, uni mexanizmlari, uni vaqti ko'rsatiladi. Unga bir qaligi nazorat bo'lmasa, qanchasi qog'ozda qolib keladi. Buni nazorat qilib, buni uyushtirgan odamlar bizmiz. Biz bu narsani ustida ishlaymiz. Bu rahmat, yuzimiz yorug' bo'lishi kerak-da. To'g'ri. O'sha shahar kengashiga o'tkazilgan saylovda siz qatorda bo'lgan Emgak partiyasi 8%lik baryerdan o'ta olmadi. Balkim saylovoldi tashviqotlar balkim yaxshi yurgizilmadi yoki o'shliklar bu partiyani unchalik yaxshi bilishmas. Endi bu partiyani o'sha xalqimizga ongiga singdirish uchun bir ishlar qilish rejada bormi? Biz mana saylov kunlaridan burun siz bilan uchrashdik. Bu bizni suhbatimiz haligi saylovga ta'siri bo'lmasin deb saylovdan keyin chiqdik-da. Bu bilasiz, men avvalgi safar haligi butun Qirg'iziston emgakda ham partiya a'zosi bo'lgan emasman. Bu emgak partiyasini menga rahbarligini haligi taklif qilishgandan keyin men kelib qaradim, o'shda shu bizni vakillarimizni soni juda qisqa bo'lib qoldi. O'shuning uchun eng bir intifoq, bir haligi internatsional pozitsiyada turgan bir partiya a'zolarini, nomzodlarini shu shahar saylovchilar oldiga olib chiqdik. Bizi vakillarimiz ko'proq o'tib qolish degan umidda edik. Nu niyatga qarshi bu narsa bo'lmadi. Nu men kecha shu nomzodlarni hammasini to'plab aytdim. Birinchidan haligi rezultat bu o'zicha xalqqa bergan bahosi. To'g'ri, kamchiliklar bo'lgan. Vaqtida kech ish boshlangan, xalqning talablariga javobni yaxshi berilmagan. Endi xalqimiz hammasi bilgan, juda katta kamchilik o'tdi-da. Men bir narsaga chaqirib ketdim nomzodlarni. Xalqning oldiga borib nimani va'da qilgan bo'lsak, shu narsani va'dani bajaramiz. Biz bu nomzodlarimizni takliflari bo'yicha biz O'sh shahrida, O'nadirda, bir Amir Temur shahrida, Turon shahrida
Mana HBK'ni aytib ketdim, bu yerlarda ish joylarini tuzish niyatimiz bor. Biz bu maqsaddan to'xtamaymiz, ish joylarini tuzamiz. Partiyani shtablarini ishga solamiz. Bu nima degan narsa? Partiya xudo xolasa xalq xizmatida bo'ladi. Endi qaysidir sabablar bilan xalqni hech qachon gunohlash mumkin emas. Bu saylovda natijalari juda ko'p marta har xil elektdan o'tkazilish kerak, analiz qilinish kerak-da. Sabablardan bittasi bugungi muhtojlik. Bugungi muhtojlik. Men xalqni ko'ziga qarab turib aytaman, xalq gunohkor emas. Buni endi demokratiyani o'zini bir rivojlanish yo'llari bor-da. Shu bir narsani olib kelish kerak. Xalqqa har doim ochiq dil bilan xizmat qilish kerak. Bir talabkor nomzod sizlarni televideniyadan chiqib aytdi. Avval partiyalar xalqni oldab ketardi, hozir xalq partiyalarni oldab qo'yapti deb. O'sh ishlar ham bo'ldi, Shavkatjon. Men bir narsani aytaman. Nomzodlarni ishlatishni bilish kerak. Men qancha yil xizmatda bo'lmay, xalq vakili bo'lib saylangan odam xalqni vakili bo'lib, xalqni huquqini himoya qilishga qodir bo'lsin. Xalqni huquqini himoya qilgan odam tunu kun xalqni xizmatida bo'lsin, tak. O'zini hisobotini berib tursin, xalqni orasida bo'lsin, xalqni talabini bilsin, xalqqa xizmat qilsin. Saylangan odamlarni javobgarligini chaqiringlar. Qaysi partiyalar? Men ochiqini aytib ketay, mahalliy hokimiyatni, mahalliy kengashlarga bu partiya proporsional saylovga men qarshi edim. Umuman meni rahbarlikdan olishgandan keyin shu narsani kiritishdi. Majoritarni sistemaga qaytib, xalq o'zini to'g'ridan to'g'ri deputatini saylasa, o'shunda javobgarlik yaxshi bo'lardi. Mahalliy hokimiyatni boshqaruv sistemasi bu partiya sistema, partiya orqali sistemaga yaxshi to'g'ri kelmaydi. Men daje yuqorki kengashda ham shu 50% partiyalardan bo'lsin, 50% proporsional emas, majoritarni sistemada xalq vakillari bo'lib saylanib kelsin. Bir mahallar biz saylandik-ku xalqni nomidan deputat. Shunga degan men fikrdaman. Men bir narsa fikrda aytib ketay. Bu keyingilikda bo'ladigan narsa. Hozir kengash tuzildi, kengashdi. Saylagan deputatlarni endi birinchidan men tabriklab ketaman. Saylangan partiyalarni, saylangan deputatlarni. Men mahalliy hokimiyatni rivojlantirish yo'llarini bilgan inson qatorida yaqin orada kelib bir qandaydir seminarlar o'tkazib yordam qilamiz. O'sh shahrimizni rivojlanishini meriyani rahbari bilan men bizni partiyaga aytdim. Sizlar o'tib qolsanglar, shu bugungi merni qo'llanglar. Nimaga? U yigit yaxshi ishlayapti-da. Men avval bu merni qilayotgan ishlarini ko'rib turib aytdim, yo'q, harakati yaxshi ekan, to'g'ri ekan. Rahmat. Endi mana siz xalq nazorat qo'mitasida ishlab, shahar va jamoatchilik orasida qattiq tartib o'rnatilishiga bir hissa qo'shgan ekansiz-da. Endi oilada ham bu qattiqqo'llik bormi? Shavkatjon, bu qattiqqo'llik menimcha yoshlikdan haligi qattiqqo'llik emas, talabchanlik. Bizi rahmonlik dadamiz shunday bir tarbiya bergan. O'zi bir bizdan ham talab qo'yardi, tak. Men yaxshi o'qidim, tak. Shu bir safar bir sessiyada 10 ta imtihonni 5 bahoga topshirib, yana bir 7 ta zachot topshirib kelib, haligi zachotka deb qo'yadi, zachotkamni ko'rsam dadam rahmonlik ko'rib turib, bolam shuncha baho olibsiz deb turib, lekin bir duo qildi. Men shu duosini har doim qulog'imda jaranglab turadi-da. Bizni ota bobomiz o'shlik bo'lgandan keyin biz masalan kimimiz qayerda bo'lmaylik, xalq xizmatida bo'lgan insonlarni farzandlarimiz. Men shu otamdan, akalarimdan, biz ustozlardan o'rgangan narsam intizom bor yerda natija bo'ladi. Tartib bor yerda natija bo'ladi. Tartibsizlik bu buzg'unchilikning boshlanishida. Oilada ham tartib bor, to'g'ri. Bizi farzandlarimiz ham haligi mandek dadasini oldiga kelganda bir o'ylanib, bir yaxshi mehr muhabbatimiz ochiq, javobgarlikni har bir yerda farzandlarimga bitta narsa aytaman. Bizi farzandligimizga sizlar baxtli zamonda
yaşasaylar, sizler de baktiler de biz görsek, o şunu da biz baktik olamaz. Baktik adam, farzandının baktığını görgen adam dedi. Şu. Yani gerçi söz aile hakkında açılırken iken, bizlerin aileniz buna tanıştır ötsen. Benim 4 farzantım var. Rafiqamız buradaki medicina farmasiya sohasida xizmat qiladi. 2 o'g'lim, 2 qizim bor, 4 nevaram bor. Yaqinda yana bir nevaralik bo'ldim, kichik o'g'lim. Haligi oilamizda hozir xursandchilik juda. Nevaramni sog'indim. Ertaga Bishkekka ketaman, xudo xolasa. Ular hammasi Bishkekda. Ular Bishkekda. Men Oshkaga kelsam Oshlik bo'laman. Oshkadan borib Bishkekka borganimdan keyin Bishkek. Men aytdimki, Qirg'izistonda men uchun yot yer yo'q deb. Endi men sizni ko'p kitob mutolaa qilgan inson sifatida bilamanda. Ham siyosatda, ham davlat ishlarida ishlab turib, kitob o'qishga qachon vaqt ajrata olasiz? Shavkatjon, siyosatchi bo'lgan ilmli odam birinchidan men shu mana 15 yildan oshib qoldi, Qirg'iziston Injener Akademiyasini akademigiman. Prezident oldidagi akademiyada 7 yil davlat komissiyasini raisi va uni 2 yil o'rinbosari bo'lib ishladim. Shu ligi akademiya pri prezidentida 5 yil, 6 yil dars berdim. Meni Bishkekda hammasi og'ay deb aytishadi, ta. Endi ilm bilan shug'ullangandan keyin kitob o'qimasangiz, ilmni bulog'i kitob-ku. Yoshlarga ham aytib ketaman. Kitob yana bir baligi o'qi, o'qi va yana o'qi degan shior yoshligimizdan quloqimizda qolgan. Endi tarixiy kitoblardan bir qisqacha bir xalqimizga aytib ketadigan narsani aytib berib qo'yay. Marhamat. Shavkatjon, mana tarixiy Rashidiy deganda u Haydar Mirzo yozib qoldirgan. Haydar Mirzo Bobur Mirzoni amakivachchilari bo'ladi-da. Bu 3 xon qizini, 3 amir o'g'li Abul Said bu Temur Amur Temurdan nevaralari mana Qutlug' Nigorni onalari Haydar Mirzo shu O'shda yashagan-da. O'shda rahbarlik qilgan. Tibetda 10 yil rahbarlik qilib turgan odam shu kitobni yozib ketibdi. Shu kitobda bunday haligi o'qib kelganingizda bir narsani aytibdi. Og'ir gunohlar 17ta deb yozib ketibdi-da. Buni ularni har biridan odam saqlanishi lozim. Qolgan hammasi kichik gunohlar bo'lib, ular kechiriladi. U 17 gunohdan 4tasi qalbga oiddir. Birinchisi majusiylik bo'lib, bundan Xudo saqlasin. Ikkinchisi hatto gunohi ko'p bo'lsa ham Parvardigonning lutfidan noumid bo'lish. Uchinchisi harchan toat ibodat ko'p qilsa-da, o'zini Xudoning g'azabidan bexatarlikda deb hisoblash. To'rtinchisi boshqalarni gunoh ishlarga undash. Mana shuni ta'kidlab ketaman. Boshqalarni gunoh ishlarga saylov kunlarida bo'lgan noto'g'ri gunoh ishlarni bu kechirilmaydigan gunohlar. Toat ibodat bekor bo'ladi. O'shuning uchun odam bir javobgarlik desiz. Yana 4ta gunoh tilga taalluqli. Birinchisi yolg'on guvohlik berish. Ikkinchisi yolg'on qasam ichish. Ya'ni haqni botil suratida ko'rsatish. Uchinchisi taqvodor odamni tahqir qilmoq. To'rtinchisi sehrgarlik bilan shug'ullanmoq. Navbatdagi 2 gunoh qo'lga taalluqli. Birinchisi zino, ikkinchisi besaqolbozlik. Yana bir gunoh oyoqqa oid bo'lib, bu jang paytida 2 kishidan qochish. Bitta gunoh butun badanga taalluqli bo'lib, bu ota-ona haqqini tanimasdan ular oldida gunohkor bo'lish. Agar kimki u bu 17ta gunohdan saqlansa, bulardan boshqa gunohlar kechiriladi, deyapti. Bu nasihat haqiqatga yaqindir. Ba'zi ulug' donishmandlar aytishlaricha, juma namozini ado etilishi to kelgusi jumagacha kichik gunohlar uchun kaforat bo'ladi. Endi men taqvodor insonlar bilan ko'p maslahat qilib turaman. Ana shu radioda ham shuni xalqimizga yetkazyapman. Biz mana islom dinidagi bor yaxshi narsalarni xalqimizni tarbiyasiga olishimiz kerak. Rahmat. Yana bir narsani aytib ketay, men mana mamlakatda kadr siyosati ishlayotganda eski bizi tarix kitoblarimizdan boshqarish, davlatni boshqarish, rahbarlar uchun nimalarni olsam ekan dedim. Shunda bir yaxshi yozilgan narsalardan davlatni boshqarmoq shartlari deb shuni 10 sharti bor ekan. Buni har bittasi bo'lsa, shu har bittasi bo'yicha men radioda chiroyli qilib aytib berdim. Buni keyingi uchrashuvlarda ham aytaman. Buni bittasini aytib ketay mana. Rahbar bir qaror qabul qilishdan burun o'zini oddiy fuqaro qatorida sezib turib, keyin qaror qabul qilish kerak. Ikkinchi sharti, agar bir
fuqaro kelib tursa, uni darrov qabul qilib, uni masalasini yechib berish kerak. Uchinchisi, bu har xil haligi bir narsalarga haligi bashang kiyinib haligi xaltir bir haligi g'azabini qo'zg'amaslik kerak. Xalqni orasida bo'lish kerak. Shunda 17 ta shart bor. Buni xudo xolosa radioda chiroyli qilib aytaman. Siz buni doim oldingizga olib yurasiz. Men buni hayotda shu mamlakat boshqaruv sistemasiga kiritishga harakat qilib yuribman. Har bir rahbarni o'qityapman, o'rgatyapman. Yaqin orada xalqimizga ham yana yaxshilab aytib beraman. Rahmat. Baxtiyor aka, vaqt ajratib studiyamizga kelib, mazmunli suhbat qo'l berganingiz uchun sizga tashakkur bildiramiz va qisqa, juda ham qisqa o'zingizni bir tomoshabinlarga tilaklaringiz bo'lsa, vaqtimiz juda ham oz qoldi. Azizlar, eng asosiy intimoq televiziyasi hamma Qirg'izistonliklarni intifoqchilikka chaqirib ketaman. Biz Qirg'iziston davlatida yashayotgan hamma xalq intifoq bo'lganimizda shunda baraka bo'ladi-da. Biz qachon barakani bo'ladi deb o'ylaymiz? Hammamiz o'zimizni hissamizni qo'shsak, shu yerda ish joylar tushsa, yoshlarimiz boshqa yurtlarga borib ishlamasdan shu yerda ishlashsa, bir yostiqqa bosh qo'shib, men ko'p aytayapman, bir yostiqqa bosh qo'shganda shunda mehr muhabbat bo'ladi, ota-onaning duosini olinadi, shu yerda farzandlar paydo bo'ladi-da. Buning uchun farzandlarimizga ish joylar tutishimiz kerak-da. Omonlikda, tinchlikda uchrashaylik. Biz har doim xizmatdamiz. Biz qalbimiz bilan sizlar bilanmiz. Sizlarning xizmatingizdamiz. Bizda qachonki bir taklif bo'lsa, bu 5-chi sonni qo'llagan insonlarga katta rahmat. Hech qanday xijolat bo'lmasdan bizga chiqinglar, biz sizlarning xizmatingizdamiz. Salomat bo'ling. Salomatlikda, tinchlikda birga bo'laylik. Vaqt ajratib kelgan uchun sizga katta rahmat. Sizga ham katta rahmat, Shakarjon. Omon bo'ling. Yana xudo xolasa ko'rishamiz degan umiddaman. Qadrli oyna jahon muxlislari, sizlar munavvar kun dasturini tomosha qildingiz. Kelasi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.